Mamlakatimizda fevral oyidan bir qator qonunchilikdagi o'zgarishlar kuchga kiradi. Xususan, Bojxona qo'mitasi tomonidan yashil energiya axborot tizimi to'liq ishga tushiriladi. Shuningdek, tizim Energetika vazirligiga o'tkazilishi ta'minlanadi. Yashil energiya axborot tizimining uzluksiz ishlashi va kiritilayotgan ma'lumotlarni to'g'riligi doimiy nazorat qilinadi. 1-fevraldan tadbirkorlarning barqarorlik reytingi joriy qilinadi. Reyting qonunchilik talablariga rioya etgan holda faoliyat yuritayotgan tadbirkorlarni aniqlash va qo'shimcha rag'batlantirish nazarda tutadi. Tadbirkorlar yuqori, o'rta, qoniqarli va quyi toifalarga ajratiladi. Mazkur sanadan elektrotexnika mahsulotlarini import qilishda rasmiy vakil bo'lishi talab etiladi. Bunda rasmiy vakillarning servis xizmati bo'lishi talab qilinadi hamda ular elektrotexnika mahsulotlarini mamlakatga olib kirishda ularning sifati, xavfsizligi hamda servis kafolatlarini ta'minlaydi. 1-fevraldan chakana savdo xizmat ko'rsatish sohasida faoliyat yurituvchi yakka tartibdagi tadbirkorlar uchun jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i stavkalari o'rtacha 10%ga oshiriladi. 2024-yil 1-fevraldan boshlab reyestrga kiritilgan yolg'iz keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslarga davlat tomonidan kafolatlangan ijtimoiy xizmatlar va yordam ijtimoiy xizmat ko'rsatish shartnomasi asosida ko'rsatiladi. Shuningdek, fevral oyidan boshlab kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi har oyning 15-sanasiga qadar yaratilgan yangi ish o'rinlari va bandligini ta'minlangan aholi to'g'risidagi ma'lumotlarni idoralararo elektron axborot almashinuvi orqali soliq qo'mitasiga taqdim etadi. Davlat byudjeti mablag'lari hisobidan amalga oshiriladigan ichimlik va oqova suv yo'nalishidagi loyihalar doirasida qurilish materiallari, uskuna va jihozlar faqat mahalliy ishlab chiqaruvchilardan xarid qilinadi. 16-fevraldan o'zbekistonliklar Birlashgan Arab Amirliklari hududida 30 kungacha vizasiz bo'lishlari mumkin bo'ladi. Savdo belgilari va brendga bo'lgan huquqlarni buzganlik uchun jarimalar oshirilmoqda. 17-fevraldan alkogol va tamaki mahsulotlari ulgurji savdosidagi ayrim qonunbuzarliklar uchun sanksiyalarni kuchaytiruvchi qonun kuchga kiradi. Suvni tejaydigan sug'orish texnologiyalarini joriy qilish bo'yicha shaffof onlayn kredit ajratish imkonini beruvchi suvkredit.uz tizimi 1-fevraldan to'liq ishga tushiriladi. Fermerlarga mazkur platforma orqali 5 yil muddatga, shundan 2 yillik imtiyozli davr bilan yillik 14% stavkada kreditlar ajratiladi.